Hozir shunaqa davrda yashayapmizki, birodarlar, ozgina harakat qilsangiz, 90% odamlardan oldinga o'tib ketasiz, inshaalloh. Rostdan hozir, Alloh alam, oldinga qaraganda shunaqa oson. Yoshlarni qarang, zombiga o'xshab qolishgan. Kun bo'yi vayn, betayin videolar, pornografiya, qizlarni ko'raverib, arzon dofamin iste'mol qilaverib, foydali nimadir o'rganish qobiliyatidan o'zligisini mahrum qilib o'tirishibdi. Hozir aksar odamlar Instagram, TikTok, YouTube'da betayin videolar ko'rib, hayotini katta qismini o'tkazib yuboradi. Qaysi biridandir hayotda maqsading nima deb so'rasangiz, subhanalloh, nimaga yashayotganini ham bilmaydi. Ollohdan uzoqlashib ketishgan, reja yo'q, maqsad yo'q, vaqt qadri ham yo'q. U bu dunyoda bo'layotgan oddiy narsa haqida fikr bildirishini so'rang, kalla мусор ga to'layotibdi. Fikrni o'zi yo'q. Muomala bo'lsa, minusga kirib ketgan. Hozir juda ham ko'p odamlar bundoq qiziqarli fikr almashib, suhbat qurolmaysiz. Bunaqa odamlar butun umr qaysidir boshqa odamning orzusi oshishi uchun uni qo'lida ishlab o'tib ketadi. Siz hozir mana shunaqa odamlar bilan musobaqalashyapsiz. Hozir aksar odam mana shunaqa bo'lib qolgan. O'shaning uchun aytyapman, hozir 90% odamdan oldinga o'tib ketish, vallohu alam, juda ham oson. Yoki to'lqin bilan ketib, siz ham ularni qatoriga qo'shilasiz, yoki tezroq hunar orttirib, til o'rganib, jamiyatda kerak bo'lgan qaysidir sohada ekspert bo'lib, ulardan oldinga o'tib ketasiz, inshaalloh. Tanlov sizniki, birodar. Barakallohu fikum.